ahlining majlislari yaxshi vositadir yaxshilikning yaxshirog'i unda oshkoradir jaholat zulmatlari unda yo'q bo'ladi ilmsiz amalning xatosi ko'p bo'ladi Alhamdulillahi robbil alamin. Sallallohu alihi rohmanir sahbihi ajma'in. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا واحسن ختامنا يا أرحم الراحمين أما بعد الله نعم بلان في خدار سمز دوم الترمز بس كان درس سمز دا وقف بابك كيب تختي مؤلف رحمه الله يتدل باب الوقف وهو تحبيس الأصل وتسبيل المنافع وقف دي جانمس تحبيس الأصل أصل نشلاب قلب وتسبيل المنافع منفعتنا alloh yo'lida de sarflash demak bir narsani aslini olib qolib ushlab qolib manfaatini alloh yo'lida sarflashga nima deyiladi vaqf deyiladi aslini ushlab qolishdan maqsad vaqf qilgan odamni o'zi ushlab qolish degan ma'noda emas balki shu kimga vaqf qilingan bo'lsa e, vaqf qilingan narsani asli bilan berib beriyuborilmaydi balki asl vaqf qilinganni mulkidan ham chiqadi vaqf qilingan shaxslarni mulkiga ham o'tmaydi balki allohni mulkida hisoblanadi asl lekin manfaat o'sha işte kimga vaqf qilingan bo'lsa shularga bo'ladi masalan bir kishi bir imorat qurib shu imoratini vaqf qilsa tolibi ilmlarga vaqf dedi mana shu imoratni egaligi vaqf qilgan kishini mulkidan chiqadi vaqf qilishi bilan mulkidan chiqadi ho'p tahbisul asl deyapmiz aslini ushlab qoldi degani mulkida qoldi degani de emas mulkidan chiqadi lekin ollohni mulki hisoblanadi go'yoki ollohni mulkiga chiqqan bo'ladi o'zi hamma narsa ollohni mulki lekin xullas buni o'zini egaligidan chiqargan bo'ladi talabalarga vaqf degan bo'lsa talabalar ham molik bo'ladimi shu uyni asliga yo'q talabalar ham molik bo'lmaydi aslini ushlab qolish degani u sotilmaydi meros qilib olinmaydi boshqa bo'ldi bu asl vaqf qilingan holatda ushlab qolinadi shundan foydalanish shu imoratdan foydalanish talabalarni o'zi kelib shu yerda yashashi yoki ijaraga berib turib shuni pulidan talabalarga tarqatish manfaatidan foydalanish mana bu vaqf deyiladi shuning uchun ulamolar aytishadiki vaqfni tarifidan kelib chiqib vaqf qilinadigan narsa asli saqlab qolinadigan narsa bo'lishi kerak ishlatib ishlatibyuborish bilan yo'q bo'lib ketadigan narsalar vaqf qilinmaydi deydi masalan bir kishi bir tonna bug'doyni vaqf qildim desa bu vaqf deyilmaydi bu sadaqa desin deydi ammo u chunki ishlatish iş bilan yeyish bilan tugab ketadigan narsa asli qoladigan narsa bo'lishi kerak shunda asl tahbis asl ushlab qolinib manfaati nima qilinayotgan bo'ladi olloh yo'lida sarflanayotgan bo'ladi shuning uchun taomni nima qilib bo'lmaydi deydi vaqf qilib bo'lmaydi deydi lekin uzoq muddat davom etadigan narsalar masalan oldingilar otlarni tuyalarni ollohni yo'lida qiluvchilarga deb vaqf qilsa bo'laveradi deyishgan vaholanki tuya yoki otlar ham bir vaqt kelib o'ladi lekin uzoq muddat davom etganligi uchun joiz deyishgan joiz ammo iste'mol bilan ishlatish bilan yo'q bo'lib ketadigan narsa vaqf qilinmaydi balki sadaqa qildi deyiladi ho'p demak vaqfni mohiyati tahbisul asli va tasbirul manafi mana shu turdagi vaqf ulamolar aytishadiki faqat islomda bor xolos islomdan boshqa jamiyatda vaqfni bu ko'rinishini topmaysiz shu ko'rinishdagi muomalani topmaysiz ular ham kimgadir vasiyat qilib ketishi mumkin o'sha kofirlar ham mol dunyosini itga vasiyat qilib ketadimi palonchiga ke vasiyat qilib ketadimi lekin bu shariatdagi vaqf nimasida emas ko'rinishida emas vaqf ko'rinishida emas vaqf o'sha aslini olib qolib doim manfaatni nima qilib yurish sadaqa qilish chunki bu oxiratda nima bo'ladi oxiratda inson o'lgandan keyin ham savdo savobi to'xtamay borib turadigan sadaqani ko'rinishlaridan bu ibodatlarni eng afzali va eng manfaatlisi hisoblanadi qachon agar ezgulik ishlarida bo'lsa vaqf yaxshilik ishlariga masiyat bo'lmagan ishlarga qilingan bo'lsa ana unda eng afzal ibodat hisoblanadi va zulmdan salomat bo'lsamasalan shu imorat tolibi ilmlarga dedi yoki vaqf qilib turib quduq qazib umum musulmonlarga dedi yoki shifoxona qurib turib kasallarni davolashga dedi va oh, hokazo so. demak jihati bir yaxshilik narsaga nima qildi vaqf qildi ammo masiyat bo'ladigan bo'lsa bu vaqf amalga oshirilmaydi masiyat bo'lganligi uchun egasi savob emas qayta gunoh oladi agar masiyat narsaga vaqf qiladigan bo'lsa maa Masala, masalan deylik shu e, imoratni qurib ketib raqqosalarga desa masalan yoki johilona to'y qiladigan to'yxona bo'ladi desa va hokazo demak bu nima hisoblanadi jihati ber emas bu balki gunoh ishga vaqt qilayotgan bo'ladi va salima zulmdan salomat bo'lish kerak degani gohida kishi farzandlariga vaqf qiladiyu farzandlarni orasini ajratadi o'g'il farzandlarimga qizlarga emas deydi yoki o'g'illarimdan falonchilarga falonchilarga emas deb vaqf qilib ketadigan bo'lsa bu zulm balki farzandlarni orasida adolat qilinishi kerak edi adolat qilmasdan zulm bilan qiladigan bo'lsa bu savob olaman deb o'zi bilmagan holda gunoh ish qilib qo'ygan bo'ladi li hadis bu hadis nimaga dalil vaqf ibodatlarni eng afzali eng manfaatlisi ekanligiga dalil nima ushbu hadis imom muslim rivoyat qilgan hadis النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا مات العبد قطع عمله بَنْدَ وفوت ديان بسا هم أعمال تختيد إلا من ثلاث فقط كنا أشتى عمل بار أرتدان بار تراد تختامسنا. بند ميكن صدقة جارية صدقة جارية ديلد. يكنت أو علم ينتفع به فائدة لا أديان إلم خالد بسا أو صاء ولد صالح يدعو له يكنت. إنه أقل صالح فرزن تشابيت بسا. mana bu uchta narsa to'xtamasdan borib turadi ortidan deyildi demak haqiqiy oxirat tijoratini istagan kishi nima qilish kerak bo'ladi mana bu o'lgandan keyin ham savob to'xtamay kelib turadigan amallarni nima qilib ketish kerak albatta qilib ketishga urinish kerak hozir tijoratchilar ham bitta joyda yurgizayotgan tijorati bilan cheklanmaydida u yoqdan bu yoqdan tochkalar ochib qo'yishimiz kerak nimaga deydi bu yoqdagisi to'xtab qolsa bu yoqdagisi davom etadi deydi va hokazo musulmon kishi ham modomiki oxirat tijoratda ekan shuni talabida ekan nima qilish kerak bo'ladi vafotingizdan keyin ham hamma bo'ldi amalimiz to'xtaydi lekin ortimizdan ham borib turadigan amallarni qilib qolish kerak bo'ladi ortimizdan borib turadigan amallarni qilib qolish kerak bo'ladi va shuni muqobilida ortingizdan kelib turadigan gunoh bo'ladigan ishlardan ham saqlanish kerak gohida kishi o'lishi bilan ham savobi ham gunoh daftari tugaydi o'zi aslida lekin ba'zilar biron bir gunohga hissa qo'shadiki o'sha gunohi qilgan e, qilib ketgan gunohi ortidan to'xtamay kelib turadi xuddi odam farzandi qobil nima qildi qobilni o'ldirgan paytda shundan keyin birinchi yer yuzida sodir bo'lgan qotillik bo'lganligi uchun undan keyingi har bir sodir bo'layotgan qotillikdan bir ulush kimga ham borib turadi o'sha birinchi qotillik kat, sodir bo'lgan odamga borib turadi qiyomatgacha xuddi shunday ba'zilar <günah> biron bir gunoh ishga sabab bo'lib ketgan bo'lsa masalan farzandini o'zi shu ma'siyatga tarbiyalagan bo'lsa o'qitayotgan paytda alloh va rasulini rozi qiladigan bir o'qishda emas balki masiyat bo'ladigan bir o'qishga kirgizib shunda o'qitgan bo'lsa hayotini oxirigacha o'sha ish bilan harom ish bilan pul topib o'tib ketsa ma'siyati borib turaveradi chunki ota shu suratda tarbiyaladi va otani o'zi shunga sababchi bo'ldi va hokazo bunga haris bo'lib bunisidan ehtiyot bo'lish kerak savobni to'xtamay kelib turadigan amallarga haris bo'lish kerak ortidan gunoh to'xtamay kelib turadigan amallardan esa chetlanish kerak bo'ladi sahobalar ulamolar aytishgan qodir bo'lgan sahoba vaqf qilmay qo'ymagan deyishadi albatta qodir bo'lgani vaqf qilgan deyishadi vaqf qilish uchun shart emas million million pulingiz bo'lib turib bir katta masjid solishingiz bu vaqf degan bitta masjid ko'rinishida bo'lmaydi oddiy hech qancha bo'lmasa ham qo'lingizdagi bor pulingizga yarasha vaqf qilsangiz bo'ladi oddiy bir qur'on o'qiyotgan tolib ilmga qur'on olib bering o'sha qur'on yirtilib yo'q bo'lib ketguncha orqangizdan savob borib turadi shuni vaqf qilib beradigan bo'lsangiz yoki harf o'rganadigan bitta muallim soni olib bering amma porasini olib bering yo qur'on olib bering masalan har kim o'zini nimasiga yarasha yoki kimdir masjid qura olmasa masjidga bir gilam olib berishi mumkin va hokazo qo'lingizdan kelganicha nima qilishingiz mumkin vaqf qilishingiz mumkin u muayyan bir mablag' eng kamida buncha bo'lishi kerak deyilgan joyi yo'q shariatda bu narsaga juda halis bo'lish kerak ajib ulamolar shunday bir nimalarni aytishadiki kitoblarda saqlanib qolgan ya'ni oltin suv bilan yozsa arziydigan bir holatlardan musulmonlarni orasida vaqf shunchalik vaqfga haris bo'lganligidan musulmonlar vaqf qiladigan joy qolmagan ba'zi bir jamiyatlarda ba'zi paytlarda masan yetimlarga vaqf qilaman desa to'la yetimlarga vaqf tolib ilmlarga desa to'la mudarrislarga desa to'la ya'ni vaqflar to'la shunchalik vaqfga haris bo'lganligidan hatto ulamolar aytishadiki masalan yetim yesir taloq mutallaqo erdan ajragan ayollarga falonchilarga falonchilarga deb yaxshilik bo'lgan ishlarni hammasiga deyarli nima qilingan vaqflar qilinib ketilgan hatto ulamolar aytishgan shunaqa vaqflar bo'lganki ba'zi kishilar molini nima deb vaqfb ketar ekan shu masalan imoratdan yoki shu yerdan tushgan foyda yoki nimaga vaqf qilinadi gohida ba'zi hayvonlar bor masalan eshak shunga o'xshagan go'sht deyilmaydigan hayvonlar ishlatish uchun odamlar boqadi ishiga yarab turibdi lekin oyog'i sinib qolsa ishga yaramay qolsa unga nafaqa berish ortiqcha xarajat chunki ishiga yarab turgani uchun uni boqayotgandi tashlab ketadi shu qarovsiz tashlab qolgan hayvonlar boqilsin deb vahf ketganlar bor ekan oshdan o'lmasin deb egasi qaramay qo'yadi deb turib o'shalarga vaqf ketgan vahflar bo'lgan yana shunaqa vaqflar bo'lganki cho'ri bo'lgan oldingi zamonlarda cho'ri hojasini uyida ishlaydi xizmat qiladi tovuq qoshiq yuvadi shu tovuq qoshiqlarni sindirib qo'ysa biron bir hojasi agar qo'polroq bo'ladigan bo'lsa kalta kiyishi mumkin hojasidan biron bir zulm ko'rishi mumkin deb turib siniq idishini olib borsa butunini olib beradigan vahflar bo'lgan o'shalar zulm ko'rmasin deb bu hozir hayvonlar yoki boshqalarga qilib ketishligi aslo vaqf qilinadigan nimalar ko'p bo'lganligidan ya'ni tolib ilmlaru yetimlaru erdan ajragan ayollaru asosiy boshqa yaxshi amallarni hammasiga vaqf qilingan joylar ko'pligidan shunga o'xshagan joylarni ham savob umid qilgan odamlar nima qilgan esdan chiqarmagan ketishgan أصاب عمر أرضا بخيبرة ابن عمر رضي الله عنهما رواية قلادة بنهم إمام بخاري مسلم رواية صحيح سهي حديث بو ابن عمر رضي الله عنهما أصاب عمر أرضا بخيبر عمر رضي الله عنه أتلار عمر نايت يبتلار خيبر دان جكرت فأتى النبي صلى الله عليه وسلم يستأمره فيها نبي صلى الله عليه وسلم أضلار جا مسلحة صلاب rsullh allllayhi sallom oldilariga maslahat so'rab keladilar yo rasululloh men haybardan shunday bir yerni qo'lga kiritdimki shu paytgacha meni nazdimda undan ko'ra yaxshiroq molga erishgan emasman shu paytgacha bunga o'xshash mol meni mulkimga qo'l ostimda bo'lmagan shuni nima qilay deb maslahat so'rab keldilar shu yerda ham yuqorida aytilgan narsani mana shu tasdiqlaydi hozir umar roziyallohu anhu hali umrida bunga o'xshash boylikni ko'rmagan shunchalik qo'limga bir katta bir qimmatbaho narsa kirib keldiki deyapti katta bir narsaga erishdim shuni nima qilay deb turib rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan nima qilyapti maslahat qilyaptilar <coughs> demak haqiqiy oxirat tijoratini o'ylagan odam qo'liga qimmatbaho narsa tushsa o'shani olloh yo'lida sarflaydi sababi o'sha sarflaganiniz sizniki olib qolganingiz ketadi dunyoda ishlatganingiz ketdi bu aslida o'sha sarflaganingiz sizniki ko'pchiligimizdagi tushuncha aksincha yo berganimizni chiqim deb bilamiz olib qo'lganimiz o'zimizniki deb bilamiz shuning uchun sadaqa qilmoqchi bo'lsak ham sekin pulni chiqarib iloji bo'lsa bir so'mligini qidiramiz bir so'mligini ham sal g'ijimrog'ini qidirib keyin beramiz nimaga chunki bu chiqim qilyapmiz degan nima salaf soviqlar aksincha bo'lgan qo'limizga biron bir qimmatbaho narsa tushsa shuni olloh yo'lida sarflardik chunki o'sha berganimiz o'zizdan oldin oxiratda jannatga borib turadigani o'sha shuni samarasini olasiz yeb ichganiniz olib qolganingiz ketdi dunyoda qaytaga isrof bilan yoki shariatga muvofiq suratda yeb ichmagan bo'lsangiz o'sha ham javobini berasiz olib qolganingizni bu yerda ham umar anhu hozir shuni nima qilay yo rasululloh deb maslahat so'rab kelyaptilar شندر رسول الله صلى الله عليه وسلم لما دلر قال: إن شئت حبست أصلها وتصدقت بها قال فتصدق بها عمر. استا سيندد رسول الله صلى الله عليه وسلم حبست أصلها أصلاً وشلاب قلب ونسعدك أخي جنددلر يعني أصلاً وشلاب قلب ما نفعت نسعدك أخي جنددلر يعني وقف كإشارة خدلر شو يريني وخف جند إشارة خدلر قال فتصدق بها عمر. ابن عمر رضي الله عنه ما

<laughs> kimlarga vaqf qilgan kimlarga sadaqa qildi umar roziyallohu anhu shu yerdan manfaatlanish kimlar manfaatlanadi dedi fuqaro kambag'allar va fu fil qurba qarindosh urug'lar va fil riqob pul ozod qilish yo'lida sarflanadi va fi al vaallohni yo'lida jihod qiluvchilar va bin abil yo'lda qolib ketgan musofirlar va doif mehmonlarga dedi deb mana shu kishilarga sarflanadi dedi endi shu vaqfni boshqargan kishi shu vaqfni boshqargan kishi undan ma'ruf yo'l bilan yeyishida gunoh yo'q o'zi yeyishi do'sti kelganda do'stiga ham yedirishida gunoh gunohi lekin qaysi shart bilan o'ziga biron bir molni jamg'arib olmagan holda sekin har kuni ishdan qaytayotib vaqfdan ozgina kartochkasidan yoki o'sha mevasidan ozgina o olib uyga olib ketadigan bo'lsa bo'lmaydi lekin o'zi shu vaqfni nazorat qilish uchun buyerda boshqarayotgan kishi ya'ni vaqfni noziri shu nazorat asnosida ishini asnosida shu bog'dagi narsadan yeyishi vala muammo yo'q deyapti yoki mehmon kelib qolsa do'sti kelib qolsa o'tir deb turib olib dasturxonga qo'yishida ham muammo yo'q ammo fiha uyiga toshimaydi sekin har kuni shu shart bilan nima dedilar yesa gunoh yo'q deb bu umar roziyallohu anhuning o'zini qo'ygan sharti umar roziayalai vaq qilgan vaqtida qo'ygan shartlari muttafakun hop vaqfni eng afzali qaysinisi anfauhu musulmonlarga eng foydalisi qaysi bo'lsa shunisi endi bu holatga qarab zamonga qarab makonga qarab o'zgaradi ya'ni masjid yo'q bo'lgan joyda yoki juda ham oz bo'lgan joyda masjid qurib vahf qilishingiz afzal deyishimiz mumkin yoki masjidlar boru suv yo'q joyda suv qazib quduq qazishingiz afzal bo'lishi mumkin va hokazo har bitta o'rin makon zamonga qarab turib gohida puli yo'q bo'lgan kishi pulingiz yo'q bo'lganligi uchun bo'ldi men masjid quraolmayman deb turib mutlaqo de nima qilmasdan qo'lingizda boriga yarashasini boya aytganimizdek bir tolibi ilmga qur'on olib bering qur'on olib berishga qurbingiz yetmasa muallim sonini olib bering va hokazo yoki amma porasini olib bersangiz ham bu nimaga o'taveradi vaqfga o'taveradivaqf hop vaqf nima bilan bog'lanadi qachon vaqf qilingan bo'ladi yo so'z bilan yo fe'l bilan muallif rohmanulloh so'z bilan dedi shu vaqfga dalolat qiladigan so'zni aytish bilan bo'ldi vaqf qilgan bo'ladi ulamolar amal bilan bo'lishi ham mumkin deyishgan so'z bilan ya'ni shu imoratimni vaqf qildim deydi imorat solib turib shu imoratimni vaqf qildim tolib ilmlarga masalan yotadigan joy bo'lsin deb turib yoki madrasa bo'lsin vaqf qildim deydi ochiq aytadi bu qovul bilan bo'lgan nima siyg'a fe'l bilan ham nima qiladi vaqfga dalolat qiladigan fe'l bilan ham vaqf vaqfga o'tadi masalan deyishgan ulamolar odatda ikki xil misol keltiradi ki bir kishi bir imoratni masjid hay'atida solsa ya'ni minbar minbari bor mihrobi bor keyin odamlarga izn bersa shu joyda namoz o'qishga so'z bilan biron bir marta aytmadiki shu imoratni men vaqf qildim masjidni vaqf qildim degan narsani aytmadi lekin fe'li bilan shu masjid hay'atida solib turib odamlarga izn berishi shuni o'zi kifoya demak ki, u vaqf ekan deyiladi yoki bir yerni sotib olib o'sha yerga nima o'liklarni ko'mishga izn bersa bo'ldi kim o'ligi bo'lsa shu yerga kelib ko'maversin dafn qilaversin deb izn beradigan bo'lsa bu ham fe'liy nima izn berilgan bo'ladi fe'liy suratda vaqf qilgan go'yoki o'sha yerni qabriston qilaman deb vaqf qilgan bo'ladi bu ham joiz vaqf hisoblanadi bu ham vaqf kimlarga sarflanadi masorif vaqf ya'ni vaqf kumlarga sarflanadi va shurui nima shartlar bilan sarflanadi bu endi kimga qaytiladi ila shartl vaqif vaqf qiluvchini o'zini shartiga qaytiladi vaqf qiluvchi nima degan kimga beriladi degan o'shalarga beriladi yuqorida o'tdik hadisda umar roziyallohu anhu kambag'allarga berilsin qarindoshlarga berilsin deyildi yo'lda qolgan musofirlarga va hokazo o'zi kimlarni tayin qilgan bo'lsa o'shalarga beriladi va nima shartlar bilan berilsin degan bo'lsa o'sha shartlarga ham rioya qilish kerak masalan falon shahardan bo'lsin desa yoki tolibi ilm bo'lsagina beriladi desa va hokazo o'sha sifat topilsa beriladi bo'lmasa yo'q lekin bu voqifning vaqf qiluvchining shartiga amal qilinadi qachon shara shariatga muvofiq narsani shart qilgan bo'lsa lekin shariatga zid bo'lgan narsani shart qilgan bo'lsa unda shartiga nima qilinmaydi amal qilinmaydi masalan bir kishi masjid qurib vaqf qildi lekin shartim vafot etganimdan keyin o'zimni shu masjidga ko'masilar desa bo'ldi bu shartga nima qilinmaydi amal qilinmaydi masjidga qabr qo'yilmaydi shariatda bu shariatga xilof bo'lgan shart bo'lganligi uchun bunga amal qilinmaydi deymiz bu ham muhim bo'lgan masalalardan vaqfga taalluqli muhim masalalardan biri vaqf sotilmaydi la yuba vaqfni sotib bo'lmaydi umuman ba'zi tolibi ilmlarda bo'ladi vaqf qilingan kitoblari bo'lsa ikkinchi bir tolib ilm bilan boshqa bir kitobga almashadi shu almashish bay deyiladi bu o'ziz foydalaning agar foydalanib bo'lgan bo'lsangiz boshqa odamga bering vaqf qilingan kitob bo'lsa uni boshqa kitobga almashtiraman deyishingiz shu almashtirish bayby shu bay bir molni ikkinchi molga almashtirish bay deyiladi siz uni olib chiqib bozorga olib chiqib pulga sotish sotsangizgina bay qilibdi sotibdi deyilishi shart emas boshqa kitobga almashtirishingizni o'zi bay deyiladi vaqf sotilmaydi la yuba illa bitta o'rinda anta mutlaqo manfaat dign holatga kelib qolsa o'sha vaqfdan foydalanmaydigan bir holatga kelib qolsa sotsa bo'ladi masalan bir kishi vaqf qilib masjid qurgan shu mahalla ko'chib ketdi bo'ldi u bu yerda odam yashamaydi endi ko'chib ketgan bo'lsa endi bu masjid sotilib turib boshqa joydan nima qilinadi shuni puliga boshqa joyda masjid quriladi yani mana shu paytda sotilsa bo'ladi ammo modomiki foydalanilyotgan ekan nima qilinmaydi buzilmaydi shuning uchun ba'zi ustozlarimiz juda ham qattiq gapiradi gohida ba'zi masjid quraman deganlar savob olaman deydiyu o'zi bilmagan holda gunohkor bo'ladi eski masjidni buzib kengaytiraman yangisini quraman deb turib u vahf ketgan odam deyapti oldingisi vaqf niyatda qurgan masjidni buzish bu o'shani qilgan yaxshiligiga yoki vaqfiga nima qilish tajovuz qilish bu bo'lmaydi bu illo haqiqatda agar sig'mayotgan darajada bo'lsa odam ko'payib ketgan bo'lsa kengaytirish maqsadida bo'lsa boshqa gap ammo hamma joydagi masjidlar yangi qurilyapti bizniki o'sha eski bo'yicha turibdi deb turib lekin odam sig'yapti o'qisa bo'ladi shunchaki yangilash uchun va hokazo uni buzib tashlab turib boshqa nima qilish boshqasini solish bu bo'lmaydi bu joiz emas demak illa an tataattala manafi'uhu agar manfaatidan foydalanilmaydigan holatga kelib qolsa fa yuba o'sha paytda sotiladi fa va yujal yujal fi fi mislihi mislihi o'ziga o'xshash narsaga keyin puli o'ziga o'xshash narsaga sarflanadi masjid masjid bo'lsa masjidga madrasa bo'lsa madrasa va hokazo o'ziga o'xshash narsaga sarflanadi badi mislihi yoki to'liq o'sha narsaga yetmasa shuni ba'zisiga bo'lsa ham ishlatiladi masalan masjidni gohida mahalla ko'chib ketgandan keyin u masjid shu bo'yicha sotmaysizda hech kim olmaydi o'zi hamma ko'chib ketdi lekin buzib turib nima qilishingiz mumkin u bu narsasini sotishingiz mumkin u undan tushgan pulga to'liq boshqa masjid sololmaysiz endi lekin hech bo'lmasa solinayotgan masjidlarni bir qismini bo'lsa ham ko'tarishiga nima o'sha pul bilan hissa qo'shiladi yo tomini bekitib beriladi o'sha pul bilan yo rom deraza eshik derazasi olib beriladi va hokazo shunda o'ziga o'xshash ba'zi narsaga ishlatilgan bo'ladi ho'p fayuba dedi sotiladi dedi agar manfaatlanmaydigan holatga qolsa sotiladi kim sotadi biz savdoni shartlaridan biri nima dedik molik bo'lishi kerak dedikmi vaqf qilingan narsani moliki kim olloh bo'ldi hatto vaqf qilgan kishini mulkidan chiqdi dedik biz vaqf qilinganlarni ham mulkida emas vaqf qiluvchini ham mulkida emas to bu hozir sotilayotgan bo'lsa bayni sharti topilmayaptimi topilmay qolmayaptimi molik qani bu yerda kim sotadi deyilsa qozi sotadi chunki qozi musulmonlarni hokimi musulmonlarni nimasi hisoblanadi valiysi hisoblanadi shu viloyat musulmonlarga bo'lgan umumiy viloyatiga tayanib turib qozi sotadi shunda muammo yo'q qozi bo'lmasa qozini o'rnini bosadigan katta masjid imomlari va hokazo deyishgan shular ba'zi qozi qiladigan ishlarni qiladi hozirgi paytda deyishgan shunga o'xshash islomiy markaz bo'lsa ba'zi kufr davlatlarda islomiy markazni boshliqlari yo bo'lmasa katta bir masjidni boshliqlari ozini de o'tadi deyishgan shu bilan darsimizga yakun yasaymiza illaha illahkitob ikkita toifa kishilarga munosib allohu alam birinchisi arab tili qoidalarini o'rganib endi arabcha kitoblarga tushgan talabalar uchun boshlang'ich fih fanni o'rganish uchun juda ham munosib kitob juda ham munosib kitob ikkinchisi arab tilini bilmagan arab tilidan umuman bexabar bo'lgan kishilar uchun ham juda ham munosib dinini bir qator o'rganib chiqaman tahoratim namozim ro'za zakot ahkomlari haj ahkomlarini bir qator o'rganib chiqaman savdo sotiq nikoh taloq va hokazo shu boblarni bir qator o'rganib chiqaman degan arab tilidan umuman bexabar bo'lgan har bir musulmon uchun ham juda ham munosib